Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi video darsimizda biz psixologiyada shaxs tushunchasi haqida suhbatlashamiz. Bugungi rejamizda shaxs haqida tushuncha, endopsixika va ekzopsixika haqida tushuncha, jahon psixologiyasida shaxs nazariyalari, sobiq sovet psixologiyasida shaxsga berilgan ta'riflar, shaxsning faolligi nima, shaxsning malaka va odatlari nima, shaxsning psixologik tuzilishi modellari qanday tahlil qilinadi? Mana shular xususida bugungi darsimizda suhbatlashamiz. Shaxs tushunchasiga psixologik ta'rif bersak, shaxs muayyan jamiyatda yashovchi, faoliyatning biror bir turi bilan shug'ullanuvchi, insonlar bilan muloqotga kirisha oladigan, o'z faoliyatini tahlil qila oladigan, o'z faoliyati natijalari uchun javob bera oladigan individga shaxs deb ataladi. Endi bir ahamiyat bersak, shaxs tushunchasidan yana bir boshqa psixologik atama borki, uni individ deb ataymiz. Individ nima deganda? Individ bu dunyoga kelgan insonni ijtimoiy muhit ta'sirida keyinchalik shaxsga aylanuvchi, lekin muayyan davr davomida biologik mavjudot sifatida talqin etuvchi insonga aytiladi. Masalan, yosh bolalar aytaylik go'daklik davrida hali tili chiqmasidan, unda idrok, tafakkur jarayonlari aktiv ishlamasdan biz uni individ deb aytishimiz mumkin. Lekin u muayyan so'zlarni aktiv va passiv lug'atni shakllantirib, uning idroki, tafakkuri, xotira kabi psixik jarayonlar aktiv ishlay boshlagandan keyin u asta-sekin shaxsga aylanish jarayoniga kiradi. Va buni biz ijtimoiy tarixiy xususiyatga ega tushuncha sifatida talqin etamiz. Psixologiyadagi yana bir termin bu individuallik tushuniladi. Individuallik deganda insonni shaxsiy psixologik xususiyatlarning betakror birikmasi tushuniladi. Ya'ni nigoraga tegishli bo'lgan muayyan psixologik xususiyatlar baxtiyorda mavjud bo'lmasligi mumkin yoki otasida mavjud bo'lgan muayyan psixologik xususiyatlar o'g'lida hali shakllanmagan bo'lishi mumkin. Mana shuni biz psixologiyada individuallik deb ataymiz. Bugungi kunda psixologiyada shaxs nazariyalarini o'rganishda endopsixika va ekzopsixika degan atamalar mavjud. Ular nimani aks ettiradi? Endopsixika bu shaxs psixologiyasini psixologik tuzilishida uning ichki psixik elementlari va funksiyalarining o'zaro bog'liqlikda aks ettirishi bu endopsixika deb ataladi. Endopsixika asosan biologik shart-sharoitlarga bog'liq bo'ladi. Ya'ni endopsixikada tog'da o'sgan bola, shaharda o'sgan bola, ularni bir-biridan endopsixik xususiyatlari bir-biridan farq qiladi. Ekzopsixika esa o'z tarkibida shaxs munosabatlarining tizimini, ya'ni uning qiziqishlari, mayillari, ideallari, maslagi ustunlik qiluvchi hukmron hissiyotlarini hamda egallagan bilimlari, tajribalarini qamrab oladi. Va ekzopsixika endi insonni ijtimoiy muhitda, ya'ni jamiyatdagi yuzaga keladigan muayyan munosabatlar tizimida aks etadi. Va har bir inson o'zida mana shu endopsixika va ekzopsixika xususiyatlarini uyg'unlashgan tarzda u yoki bu holatda namoyon qiladi. Shaxsni o'rganish borasida bugungi kunda psixologiya fanida uch xil nazariyalar mavjud. Birinchi nazariyalar bu sotsiogenetik nazariyalar, ikkinchi turdagi biogenetik nazariyalar hamda psixogenetik nazariyalar. Sotsiogenetik nazariyalarda ijtimoiylashuv nazariyasi, o'rganish nazariyasi, rollar nazariyasi kabi tarkibiy qismlar mavjud bo'lsa, psixogenetik nazariyada psixodinamik, kognitiv va personal nazariyalar mavjud bo'ladi. Endi mana shu nazariyalarni tarixiy rivojlanishiga nazar tashlasak, biogenetik nazariyalar asoschilari Myuller va Gekkellar kashf qilishgan bo'lib, ular biogenetik qonuniyat,
fanning taraqqiyot nazariyasini tashkil qilganda hamda antidarvinchilarga qarshi kurashda muayyan darajada tarixiy rol o'ynaganligini kuzatishimiz mumkin. Biogenetik nazariyani yana bir yirik namoyandalardan amerikalik olim Hall sanaladi. U psixologik taraqqiyotni bosh qonuni deb rekapitulyatsiya qonuni, ya'ni filogenezni qisqacha takrorlanishini hisoblaydi. Uning fikricha, antogenezdagi individual taraqqiyot filogenezning muhim bosqichlarini takrorlashi mumkin. Mana shu biogenetik konsepsiyani boshqa bir turi sifatida nemis konstitutsion psixologiyasi Kretschmer tomonidan yana bir biologik omillar, ya'ni tana tuzilishini tipi va boshqalarini kiritib, insonning jismoniy tipi va uni psixologik xususiyatini o'rtasida uzviy bog'liqlik mavjud deb taxmin qiladi. Va Kretschmer fikricha odamlarni ikkita katta guruhga ajratadi. Ya'ni, birinchi guruhda sikloid toifasiga xos bo'lgan insonlar, bular tez qo'zg'aluvchi, his-tuyg'uga beriluvchi insonlar bo'lsa, ikkinchi toifada shizoid toifaga mavjud deydi, ularni odamovi munosabatga qiyin kirishadigan, his-tuyg'usi cheklangan xos odamlar turlanishi deb ta'rif beradi. Bundan tashqari, mana shu biogenetik ta'limotda Zigmund Freud, avstriyalik olim ham juda katta hissa qo'shgan. Uning fikricha shaxsning barcha xatti-harakatlari ongsiz biologik mayillar yoki instinktlar bilan shartlashgan, bog'langan va ayniqsa u birinchi navbatda insonning jinsiy mayillarini ustuvor o'ringa qo'yishi bilan boshqa biogenetik nazariya asoschilaridan farqlanadi. Endi biz biogenetik nazariyadan farqli o'laroq sotsiogenetik nazariyalarda asosan shaxsda ro'y beradigan o'zgarishlar, jamiyatning tuzilishi, ijtimoiylashuv usullari va uni qurshab turgan odamlar bilan o'zaro munosabat vositalaridan kelib chiqqan holda tushuntiriladi. Sotsiogenetik yondashuvning asosiy nazariyasi bu ijtimoiylashuv nazariyasi hisoblanadi va inson biologik tur sifatida tug'ilib, hayotni ijtimoiy shart-sharoitlarning bevosita ta'siri ostida shaxsga aylanadi. Mana shu joyda men alohida ta'kidlamoqchi edimki, har bir inson shaxsga aylanish jarayonida avval u mikromuhitga, ya'ni mikro ijtimoiy muhitga, uning oilasi, ota-onasi, bobosi, buvisi, aka-ukalari kichik muhitni tashkil etgan bo'lsa, mana shu kichik muhitda, mikromuhitda olgan tarbiyasi, muayyan xulq-atvor modelini u keyinchalik mana bog'chaga boradi, maktabga, institut va mana shu hayotiy bosqichlarda uni o'rab turgan insonlar doirasi kengayishi jarayonida makromuhit paydo bo'ladi va mana shu makromuhitni biz psixologiyada sotsium yoki jamiyat deb ataymiz va mana shu sotsiogenetik nazariyaning asosiy ustuvor qoidasi shaxsning ijtimoiylashuvi. Masalan, Robinzon Kruzoni eslasak, kimsasiz orolga tushib qolganda u insonlar bilan o'zaro muloqotga kirishish ehtiyojining kuchliligidan o'ziga o'sha Jumovoy degan do'stni topib oladi va unda mana shu ijtimoiylashuv jarayoni to'xtab qolmaydi. Ya'ni aytmoqchimanki, har bir inson shaxsga aylanish jarayonida uni atrofini o'rab turgan insonlar uni shaxsga aylanishida, ya'ni ijtimoiylashuvida juda katta rol o'ynashini sotsiogenetik nazariyada asosan isboti topilgan. Rollar nazariyasiga ko'ra esa jamiyat o'zining har bir a'zosiga status, haq-huquq deb nomlangan xatti-harakat, huquqning barqaror usullari majmuasini taklif qiladi. Inson ijtimoiy muhitda bajarish shart bo'lgan maxsus rollari shaxsning xulq-atvor xususiyatlarida o'zgalar bilan o'zaro munosabat, muloqot o'rnatishida sezilarli iz qoldiradi. Masalan, agar biz talaba-o'qituvchi munosabatiga nazar tashlasak, sizni hayotingizdan misol keltirsak, talaba statusi hamda ustoz statusida bir qancha muayyan farqlar bor, ya'ni rollar farqi bor. Talaba bilim oluvchi, ustoz bilim beruvchi rolini bajaradi. Va xuddi shunday oilaga borganingizda siz kimgadir o'g'ilsiz, kimgadir aka, kimgadir uka, bular hammasi shu sotsiogenetik nazariyaning rollar nazariyasiga misol deb aytish mumkin. AQShda keng tarqalgan nazariyalardan yana biri individual tajriba va bilimlarni egallash, ya'ni mustaqil o'zlashtirish nazariyasidir. Mazkur nazariyaga binoan shaxsning hayoti va uning voqelikka nisbatan
munosabati ko'pincha ko'nikmalarni egallash, bilimlarni o'zlashtirishdan iborat bo'lib, uning samarasi qo'zg'atuvchini uzluksiz ravishda mustahkamlab borilishini mahsulidir. Masalan, har biringiz o'zingiz mustaqil ta'lim olganingizda muayyan egallagan ko'nikmalaringiz bor, hamda ustozlar rahbarligida egallagan ko'nikmalaringiz bor. Mana shularni agar farqlasak, biz o'zi mustaqil o'rganganda inson xotirasida uning shaxs bo'lib shakllanishida mustaqil tajriba yetakchi rolga ega ekanligini kuzatishimiz mumkin. Masalan, olovni yosh go'dak olovni qo'lini kuydirishini o'sha cho'g'ni ushlab ko'rganda biladi-da, keyingi safar o'sha cho'g'ga yaqinlashmaydi. Ya'ni bu mustaqil nazariyaga kiradi. Demak, biz bundan xulosa qilishimiz mumkinki, bugungi kunda globallashuv jarayonida, bugungi taraqqiyotning bugungi bosqichida talabalarda mana shu mustaqil o'z-o'zini ustida ishlashga juda katta ahamiyat berish sizni shaxs sifatida shakllanishingizda juda katta ahamiyat kasb etishini unutmasligingiz kerak. Levin degan olim fazoviy zarurat maydoni nazariyasi psixologiya fani uchun muhim ahamiyatni kasb etadi degan fikrni ilgari suradi. Bu asosan har bir individni xulqi, xatti-harakati psixologik kuch vazifasini o'tuvchi ishtiyoq, ya'ni intilish maqsadlar bilan boshqarib turilishini va ular fazoviy zarurat maydonini ko'lami va tayanch nuqtasiga yo'naltirilgan bo'lishini alohida ta'kidlaydi. Psixogenetik yondashish bu uchinchi nazariya turi bo'lib, bunda biogenetik, sotsiogenetik omillarni qiymatini kamsitmagan holda insonni psixik jarayonlar taraqqiyotini birinchi darajali o'ringa qo'yishi bilan muayyan ahamiyatga ega deb aytishimiz mumkin. Chunki har bir insonda bir qancha psixik jarayonlar va mana shu psixik jarayonlarni qanchalik ustuvor namoyon bo'lishi mana shu shaxsning jamiyatda o'z o'rnini topishda va talabani kelajakda yaxshi mutaxassis bo'lishida juda katta ahamiyat kasb etadi. Shu nuqtai nazardan irratsional tarkibiy qismlari, ya'ni aqliy bilish jarayonlaridan tashqari bo'lgan tarkibiy qismlar, bular emotsiya, mayl, shu kabilar yordamida shaxsning xulqini tahlil qilish nazariyasi psixodinamika deyiladi. Mazkur nazariyaning yirik namoyandalaridan biri amerikalik olim Erikson sanaladi. Bundan tashqari, mana shu psixodinamikadan tashqari kognitiv yo'nalish asoschilari bor. Bular Piaje, Kelly kabi mashhur olimlar. Biz bular haqida yana amaliy darslarda siz bilan gaplashamiz. Piajeni nazariyasiga agar qarasak, buni intellekt nazariyasida ikkita muhim jihatga ajratilgan bo'lib, intellekt funksiyalari va intellekt davrlari ta'limotini o'z ichiga qamrab oladi. Intellektning asosiy funksiyalari bu uyushqoqlik, tartiblilik hisoblansa, adaptatsiya, moslashish, ko'nikishdan iborat bo'lsa, intellektning funksionalligi uni invariantligi deb yuritiladi. Bundan tashqari bir qancha muallaflar, Kovalyov, Leontiev kabi olimlar ham shaxsga ta'rif berishadi. Mana Kovalyovning fikri bo'yicha shaxs bu ijtimoiy munosabatlarni ham obyekti, ham subyekti deb atasa, Leontiev shaxs faoliyat subyektidir degan ta'rifni beradi. Har bir olim o'zini nazariyasida shaxsga turlicha ta'rif berishdi. O'zining muayyan ilmiy merosidan, ilmiy bagajidan kelib chiqib ta'rif beradi. Platonov shaxsga jamiyatda o'z rolini angluvchi, jamiyatni ishga layoqatli, yaroqli a'zosi shaxs deb ataladi deb ta'rif bersa, Rubinstein shaxs bu tashqi ta'sirlar yo'nalishini o'zgartiruvchi ichki shart-sharoitlar majmuasidir degan ta'rifni beradi. Bugungi kunda mana shu psixologiya fanida Rubinsteynning shaxs tuzilishiga ko'ra uchta strukturaviy tuzilishni taklif qilganligini biz kuzatishimiz mumkin. Fanda bu bir qancha yillardan beri isbotlangan. Demak, birinchisi shaxsning yo'nalganligi, ya'ni uning ehtiyojlari, qiziqishlari, ideallari, e'tiqodlari, faoliyati va xulqni ustuvor motivlari hamda dunyoqarashlarida ifodalanadi. Ikkinchisi bilimlar, ko'nikmalar, malakalar. Bu hayot va faoliyat jarayonida egallanadi va insonning yoshi qanchalik o'sib, tajribasi qanchalik ko'paygan sari uni malakasi shunchalik yuqorilab boradi. Bundan tashqari har bir insonda, har bir shaxsda individual psixologik xususiyatlar, ya'ni qobiliyat, xarakter, temperament kabi xususiyatlar mavjud bo'ladiki,
har bir odamda bu takrorlanmas tarzda namoyon bo'ladi. Masalan, sizda qaysi biringizdadir matematik qobiliyat kuchli bo'lsa, boshqa bir talabada badiy qobiliyat kuchli bo'lishi mumkin. Yana bir talabada esa jismoniy qobiliyat kuchli bo'lishini siz mana shu o'zaro muloqot natijasida kuzatishingiz mumkin. Platonov ta'limotiga ko'ra esa shaxs tuzilishi 4 asosiy tarkibdan iborat, ya'ni birinchisi bu yo'nalganlikning ost tuzilishi. Bunda shaxsning axloqiy qiyofasi munosabatlari birlashtirsa, ikkinchisi ijtimoiy tajriba ost tuzilishi, bu ta'lim natijasida shaxsiy tajribada egallangan bilimlar, ko'nikmalar, malakatlar va odatlar kiradi. Va uchinchisi psixologik aksettirish shakllari ost tuzilishi. Ijtimoiy turmush jarayonida shakllanuvchi bilish jarayonlarini individual xususiyatlar hamda oxirgi 4-chi biologik shartlangan ost tuzilishda miyaning morfologik va fiziologik xususiyatlarini muayyan darajada bog'liq bo'lgan patologik o'zgarishlari, shaxsning yosh, jins xususiyatlari va uni tipologik holatlarini birlashtiradi. Mana shu joyda biologik shartlanganlik ost tuzilishida sizni yoshingizga mos bo'lgan, yoshingizga xos bo'lgan bir xususiyatni aytib o'tmoqchiman. Mana talabalik davrida sizda o'spirinlikdan o'spirinlikka o'tish davri boshlangan bo'lib, muayyan gumoral o'zgarishlar, gormonal o'zgarishlar organizmda bo'lganligi bois, hozir ham mana qaysi bir talabada o'ta jahldorlik yoki arazchanlik xususiyatlarini kuzatishimiz mumkin. Bu 25-26 yoshdan keyin o'tib ketadigan va bu asosan organizmdagi muayyan periferik sistemadagi muayyan gormonal o'zgarishlar bilan bog'liq bo'lgan holat deb tushunish va shunda mana shu guruh ichida turli xil janjalli holatlarni keltirib chiqarmaslik uchun bir-biringiz bilan aql bo'lishingiz taklif etiladi. Bunda mana shu bugungi psixologik bilimingiz sizlarga juda katta yordam beradi degan umiddaman. Bugungi kunda mana shaxsni faolligi degan tushuncha bor psixologiya fanida. Bu odamning atrofdagi tashqi muhitga ko'rsatadigan ta'siri tushuniladi. Mana bugungi koronavirus holati bilan bog'liq bo'lgan karantin jarayoniga nazar tashlasak, mana shu yerda har bir shaxsning faolligiga mana biz misol keltirishimiz mumkin. Shaxs faolligi nimada ifodalanadi deganda, shaxsni o'z hayoti emas, atrofdagi insonlarning hayoti uchun ham mas'uliyat nuqtai nazaridan uning o'sha hukumatimiz tomonidan keltirilayotgan qonun qoidalarga aql bilan yondoshgan holda tartibli rioya qilishi uning shaxs faolligini misoli bo'la olishi mumkin. Bu bilan aytmoqchimanki, bugungi o'rnatilayotgan karantin holatiga biz talabalar ongli ravishda munosabatda bo'lishimiz nafaqat o'z sog'ligimizni, balki atrofdagi yaqinlarimizni ham sog'lig'ini muhofaza qilishga qaratilgan harakat deb tushuniladi. Ehtiyojlar. Shaxsning ehtiyojlari nima deyiladi? Shaxsning ehtiyojlari bu uni muayyan shart-sharoitlarga nisbatan faolligini namoyon qiluvchi holat tariqasidagi ehtiyojlar, ya'ni kelib chiqishiga binoan ehtiyojlar tabiiy va madaniy turga bo'linadi. Masalan, qorningizni ochishi yoki sovuq tushganda issiq kiyim kiyish, bular hammasi tabiiy ehtiyojga misol bo'lsa, yangi chiqqan adabiyotni, jahon adabiyotini o'qib ko'rish, yangi chiqqan spektaklni borib premyerasiga tomosha qilish yoki muzeyga ekskursiyaga borish kabi holatlar madaniy ehtiyoj turiga kiradi, misol bo'la oladi. Psixologiya fanida yana ehtiyojlar o'z predmetining xususiyatiga ko'ra moddiy va ma'naviy turlarga ham ajratiladi. Moddiy turda, masalan, dars qilishingiz uchun sizga kitob kerak, stol kerak, stul kerak, kompyuter kerak bo'lsa, bu moddiy ehtiyojingiz bo'lsa, ma'naviy ehtiyojingiz o'z bilimingizni yanada ko'paytirib, yanada oshirib, o'sha O'zbekiston fuqarosi, O'zbekiston mutaxassisini jahon andozalariga mos bo'lgan, jahonda xohlagan mamlakatida muayyan mutaxassis bilan raqobatbardosh bo'la oladigan mutaxassis bo'lishga ehtiyojingiz, bu sizni ma'naviy ehtiyoj turizga kiradi. Psixologiya fanida ehtiyojni bir qancha tiplari bor. Individual ehtiyoj, bu yakka shaxsga yo'naltirilgan guruhiy ehtiyoj, real guruhlarga moddiy va ma'naviy intilish, jamoaviy ehtiyoj, jipslashgan guruhlar talabi majmuasi, hududiy etnik guruhning muayyan o'ziga xos talablari qondirilishi, etnik ehtiyoj, bu ma'lum millat yoki xalqning safarbarligini ta'minlash,
hamda umumbashari yer yuzi xalqlarining umumiy talablarini majmuaviy aks etishi. Mana bugungi koronavirus bilan bog'liq bo'lgan shart-sharoit yer kurasining barcha mamlakatlari, barcha fuqarolariga birdek xavf solganligi boisidan mana shu psixologiya fandagi hozirgi mana oxirgi sanab o'tganimiz umumbashariy ehtiyoj bugun har bir millat, har bir mamlakatni ehtiyoji mana shu koronavirusda tezroq qutulish va undan kamroq talafot bilan chiqishga yo'naltirilgan ehtiyojligi bilan ifodalanadi. Qiziqishlar. Shaxsning qiziqishlarining bir qancha klassifikatsiyasi bor. Ularning mazmuni bir qancha turlarga bo'linadi. Qiziqishlarning mazmuni ijtimoiy, siyosiy bo'lishi mumkin, intellektual, estetik, sport mavzuida bo'lishi mumkin. Maqsadi bevosita yoki bilvosita. Kengligi jihatidan qiziqishlar tor yoki keng bo'lishi mumkin, hamda barqarorligi jihatidan barqaror yoki beqaror bo'lishi mumkin. Masalan, qaysidir yigit, talaba yigit futbolga juda qiziqadi. Uning qiziqishi juda barqaror. Uning do'sti esa shunchaki o'sha do'stini yoniga mehmonga borganda birga o'tirib, u bilan futbolni bir pas ko'rishi mumkin, lekin ertaga yana uni futbolga qiziqishi to'xtab qolishi mumkin. Buni biz beqaror qiziqish deb atashimiz mumkin. Shuningdek, mazmuniga ko'ra, masalan, oliy ta'lim muassasasida ta'lim olayotgan siz talabalarning qiziqishingiz bilan mazmuni bilan oliy ta'lim muassasasiga kira olmagan o'zingizning tengdoshingizni qiziqishingizda o'rtasida juda katta farq bor. Mazmun jihatidan sizda ijtimoiy, siyosiy, intellektual qiziqishlar, estetik qiziqishlar ustuvor sanalsa, oliy ta'limga kira olmagan, talaba bo'la olmagan tengdoshingizda bu qiziqishlar umuman bo'lmasligi ham mumkin. Endi qiziqishlar nima deganda qiziqish bu shaxsni o'zi uchun qimmatli va yoqimli bo'lgan muayyan va narsa hodisalarga munosabat. Bugungi kunda fanda hobi nima deb savol berishadi. Mana chet mamlakatlarda hobi deganda bu insonni qiziqqan sohasi sanaladi. Kimdadir hobi raqs, kimdadir futbol, kimdadir tikish bichish, kimdadir pishiriqlar pishirish va hokazo. Bu insonni dunyoqarashi, yoshi va uni o'rab turgan borliq bilan bog'liq ravishda shakllanadi. Qiziqishlar mazmuniga ko'ra shaxsiy va ijtimoiy, maqsadiga binoan bevosita, bilvosita, ko'lamiga qaraganda keng va tor qiziqishlar darajasi bo'yicha barqaror va beqaror ekanligi mana siz bilan biz ko'rib chiqdik. Endi yana bir jihat bor, shaxs shakllanishida muhim bo'lgan jihatlar bu motivlar. Ma'lum ehtiyojlarni qondirish bilan bog'liq bo'lgan qandaydir faoliyatga moyillikdir. Agar sizga biron bir faoliyatni amalga oshirishingizda motivatsiya berilsa, sizning shu faoliyatingiz samarali yakun topadi. Masalan, biror bir talaba chet tiliga umuman qiziqishi yo'q. Lekin u talabaga ustoz aytadi: "Agar sen chet tilini 3 oyda juda yaxshi mukammal o'rgansang, mana shu AQShda yoki Buyuk Britaniyada grant bor ekan loyiha, shu grantga sen borib, bemalol stipendiya olib, shu yerda tekinga yashab, shu yerda o'zingni malakangni oshirishing mumkin" degan motivatsiya berilsa, siz shu chet tilini 3 oyda emas, 1 oyda o'rganib olishingiz mumkin, chunki sizga motiv berildi. Bugungi darsimizga yakun yasar ekanmiz. Shuni aytishni alohida istardimki, shaxs tushunchasi bu har tomonlama shakllangan, jamiyatga muayyan foyda keltiruvchi va o'zidan muayyan yoki madaniy yoki ma'naviy meros qoldira oluvchi va insonlar bilan o'zaro muayyan muloqotga kirishuvchi mavjudot, bu mavjudot ham ijtimoiy, ham biologik mavjudot deb ataymiz shaxsni. Shu shaxsni muayyan asosiy tushunchalar haqida to'xtaldik. Shaxsning keyingi psixik jarayonlar haqida keyingi darslarimizda yana to'xtalib o'tamiz. Sizlarga mana shu darsni yaxshi o'zlashtirib, mana shu darsda olgan bilimlaringizni kelajak hayotda foydalanishda aktiv, faol bo'lishingizni tilab qolaman. Yanagi darslarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.